Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi tilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma sizlarga juda ko'plab joylarda kerak bo'ladi. Ya'niki, xo'sh, sizning davlatingizda ruxsat etilmagan degan joylarda mana shu programma orqali siz u muammodan chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Mana biz joylashgan hududni ko'rsatib turmoqda. Hozir mana ko'rib turganlaringizdek, endi biz bu yerdan hozir kichkina turamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan davlatni tanlashimiz mumkin. Yo'q, xohlagan birorta davlatni tanlashimiz mumkin. Mana Braziliyadan tanlab ko'ramiz. Hozir mana ustiga bosib turishimiz orqali mana belgi chiqadi. Yana bir tarafi xohlasak, biz harakatlanib ketayotganga o'xshab ham ko'rinishimiz mumkin. Buning uchun yana birorta bir davlatni tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, mana Argentinani tanlaymiz. Bu yerga ham bosib turamiz. Mana masofa aniqlandi. Play tugmasini bosish orqali biz Braziliyadan ya'niki mana bu keyingi tanlagan davlatimizga yo'l olgan bo'lib ko'rinamiz. GPS orqali kuzatilganda. Mana hozir harakatlanish boshlandi. Endi biz Google Maps orqali biz o'zimizni ko'rishimiz mumkin. Aziz do'stlar, mana Google karta orqali biz hozir o'zimizni ko'ramiz. Biz joylashgan hududni tanlashimiz uchun mana bu geodani bosishimiz kerak. Mana azizlar, hozir biz joylashgan hududni ko'rsatib bermoqda. Hozir Sputnik orqali harakatlanishimizni kuzatamiz. Aziz do'stlar, mana e'tibor bergan bo'lsalaringiz, mana bu harakatga kelmoqda. Mana qarab ko'rib turganlaringizdek, chunki biz u yoqda harakatga keltirishni ko'rsatib qo'ydik. Xuddi GPS orqali kuzatganda biz harakatlanib o'sha yoqqa ketayotgandek bo'lib ko'ramiz. Xohlasak, bitta davlatni o'zini tanlab, play tugmasini bossak, faqat shu davlatni bitta joyida turganga o'xshab ko'rinadi. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi tilkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, ko'k yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.